Assalomu alaykum yaxshilar, sog' omonmisiz? Siz kutgan fursatlarda siz nima deysiz to'q shousi yana efirda. Assalomu alaykum qadrdonlar, Toshkent telekanalining kechki efirlarida barchangizni xush ko'rdik. Bugun juda ko'pchilikning talab va xohishlarini inobatga olgan holda bo'lajak onalar onalikka tayyormi degan mavzu ostida bugun fikrlashamiz. Chindan ham ijtimoiy tarmoqlarda bu muammo katta shov-shuvlarga sabab bo'lyapti, chunki aynan yosh qizlarni erta turmushga berib, so'ng bola parvarishida nonoqlik qilayotganlar borasida aynan lahzalarda juda ham ko'plab videolarga ko'zimiz tushmoqda. Va agarda siz ham mana shunday videolarga yoki bo'lmasa hayotda uchrayotgan voqea hodisalarga guvoh bo'layotgan bo'lsangiz, ekranlaringizda ko'rsatilgan mana shu raqamlarga qisqa SMS'laringizni yuborishingiz mumkin. Biz esa Bobur Xo'ja bilan birgalikda efir davomida ularni imkon qadar o'qib eshittirishga harakat qilamiz. Umuman olganda bugungi kunda xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash tizimini kuchaytirish, gender tengligi, oila masalalari, xotin-qizlarni demak, huquqlarni himoya qilish va qonuniy manfaatlarini ifodalash bugungi kunning eng dolzarb masalalaridan biri bo'lib turibdi. Prezidentimizning 2023 yil 21 dekabrdagi 208 son farmoni hamda 401 son qarori aynan oilalar mustahkamligini ta'minlash, qizlarni hayotga tayyorlashga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Bugungi kunda xotin-qizlarga juda ham katta e'tibor qaratilayotgani rost va biz davlatimizning himoyasidamiz va bu chindan ham har bir ayol uchun, har bir qiz uchun faxr desak mubolag'a bo'lmaydi. Lekin mana shu diyorimizda voyaga yetayotgan qizlarimizni ba'zi oilalar erta turmushga berish oqibatida demak, bo'lajak onalarni bir qiyin vaziyatga solayotgan ota-onalar, oilalar ham bor. Afsuski, to'g'rimi Bobur Xo'ja? To'g'ri aytingiz, ayni lahzalarda shu fursatlarda studiyamizga yig'ilgan barcha qadrli mehmonlarimizga assalomu alaykum deymiz va bugungi mavzuyimizni e'lon qilamiz. Bo'lajak onalar onalikka tayyormi degan nomlanadi. Rahim opa, marhamat, birinchi bo'lib so'z navbatini sizga taqdim etamiz. Sizni shaxsiy fikringiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Endi mavzu juda ham chiroyli tanlanibdi. Chunki bugungi kunda Rahim opa, shu fursatlarda qisqa bir e'lon aytib o'tamiz. Aynan bizning siz nima deysiz talk show'imizda tanlanadigan mavzular yurtdoshlarimizdan kelgan murojaatlari asosida tanlanadi va studiyamizga yig'ilgan mehmonlarimiz esa o'zlarini shaxsiy fikrlarini izhor etishadi. Rahmat. Albatta, hamma narsa oiladan boshlanadi. Ayniqsa, qizlarni tarbiyasi ko'proq e'tibor beriladi onalarga. Qizlarni onalikka tayyorlash va oilaning vazifasi oilada onaning vazifasi. Endi ilgariki biz yoshli davrimizdagi e'tibor beradigan bo'lsak, biz yoshli paytimizda oilada ko'p farzand bo'lganda, hammamizni uka boqib, ukalarni bolani cho'miltirishdan boshlab, beshigiga belashdan boshlab parvarishlashni onamizdan o'rganganmiz. Bola parvarishlash tajribasi bo'lgan bizda. Tajribasi bo'lgan, shuning uchun ko'p narsalarni bilganmiz-da. Endi hozir oilalarga qarasangiz, bitta, ikkita, ko'pida uchta farzand qizlar uka tarbiyasidan yiroqda, ko'p uka boqmaydi, qaramaydi, ko'pchilik unchalik tayyor emas. Shuning uchun ham turmush qilganda farzandiga qarash yoki mehr berish yoki parvarish qilishda qiynalishyapti. Albatta, endi bitta qaynanaga ham bog'liq, agar o'quvli qaynana bo'lsa, e'tiborli bo'lsa, o'rgatib boradi, lekin baribir ham hozir maktabda ham fanga kiritilgan, hattoki oila fani shuni o'rgatiladi. Rahim opa, mana hozir aytib o'tdingiz, oilada qiz bolalar ukasi yoki singlisiga qarashmayapti. Bu qaramayotganligining sababi qizlarni o'zi bolaga qarashni xohlashmaydimi yoki bo'lmasam onalar qizlarini bola tarbiyasiga yo'naltirishmayaptimi? Aynan ushbu savol javobini keling, qisqagina reklamadan so'ng eshitamiz. Marhamat. Azizlar, mana qisqa reklamani ham o'tkazib oldik. Rahim opa, marhamat, eshitishda davom etamiz. Endi albatta onalar o'rgatishi shart. Onalar bolani tarbiya qilish, endi ukasi bo'lsa yaxshi. Ukangga qarab tur yoki hamma onasi qanaqa holatda bo'lsa, bolani tarbiyalashda o'sha qizga o'tadi beixtiyor. Xolisam, xolamasam
o'tadi farzandga. Baribir men 100% onani roli katta deb o'ylayman. Farzandlarni ayniqsa qiz bolani oilaga tayyorlashda. Chunki mana maktabda o'qiydi. Bola qiz bola bekordan bekorga yoshligidan qo'g'irchoq o'ynamaydi. Shunda ham katta ma'no bor. Instinkt bor, onalik instinkti bor. Albatta, albatta. Onalik instinkt shu bir yoshli qizcha ham o'sha qo'g'irchoqiga mehr berishga harakat qiladi va unga tarbiya berishga harakat qiladi. Shuning uchun ham o'yinchoqligiga ham e'tibor berib borish kerak va maktab hayoti ham katta rol o'ynaydi. O'sha fan sifatida kiritilgan narsalarga ham e'tibor qaratiladi. Shundagina yaxshi onalar, yaxshi qizlar hayotda sog'lom tarbiya olishi mumkin. Rahmat, rahmat fikrlaringiz uchun. Bu yerda mutaxassislarni ham, ayollar shifokorlarini ham taklif etganmiz. Assalomu alaykum, yana bir karra barchangizni xush ko'rdik. Yulduzxon opa, siz nima deysiz? Bugungi kunda yosh qizlarimiz onalikka tayyormi? Mikrofonni olib olasiz. Mikrofon oldingizda, marhamat. Ayniqsa birinchi farzandini dunyoga keltirganda tan olish kerak, ko'pgina ayollar qiynalishadi. Chunki tajribasiz. Madina, ruxsat bersangiz, men shu mavzuga ozgina fikrimni bu yerda endi bo'lajak onalar onalikka tayyormi degan savol qo'yilyapti. Bu yerda shu farzandlarni psixologik holati bor, sog'lik tomonidan holati bor, ruhiy tomondan buni tayyorligi bor, jismonan tayyorligi bor deb biz faqatgina uni onaga mehr qo'ya, bolaga mehr qo'ya oladimi, sog'lommi, buni juda bir ko'p tomonlama qarashimiz kerak-da. Mana bizni o'sha yoshlik paytimizdagi, yoshlik davrimizdagi bugungi kunni solishtiradigan bo'lsak, bugun hayot shiddat bilan o'tyapti. Bugungi imkoniyatlar, bugungi berilgan shart-sharoitlar yoshlarni bir joyda o'tirishga, yo'q bo'lmasa bir farzand boqib o'tirishga, unga qarashga, uyda o'tirib ukasini, okasini anaqasi bilan o'tirishga sharoit yaratmayapti. Nima qilish kerak? Maktabga boryapti, maktabdan keyin qo'shimcha darslar, qo'shimcha darsga boryapti, undan chiqib yana qandaydir sport to'garagiga boradi. Shu bilan bir kun ham tugayapti, to'g'rimi? Ota-ona desak, ota-onalar ham shu bugungi hayotdan kelib chiqib, talab va taklifdan kelib chiqib kundalik ehtiyojlarni qoplash uchun tirikchilikka berilib ketdik-da. Hozir shunchaki bugungi kundagi talablarimiz zamon darajasida oshyaptiki, bugun kechagiga nisbatan ko'proq yaxshiroq yashagimiz kelyapti. Ko'proqni xohlayapmiz, qana olishimiz kerak. Nima qilish kerak? Endi ko'proq ishlash kerak. Ota-ona oldin bizlar eslaymiz yoshligimizda mana dodalarimiz, buvilarimiz yoki ota-onalarimiz bizlar bilan o'tirib, gaplashib, suhbatlashib ta'lim tarbiya masalasida vaqt ajratishardi. Hozir juda kamdan kam oilada bunaqa oilaviy suhbatlar yoki ota-ona farzand orasida bir ochiqchasiga andishani chekkaga surib turib hayotiy darslar yo'q desak bo'ladi-da. Chunki yo ota-ona uyda bo'lsa farzand uyda emas, kech keladi. Farzand uyda bo'lsa ota-ona. Mana hozir oddiy misol aytayotdilar, boya farzandlarga nima berardik? O'g'il bolalarga asosan mashina berilardi, o'yinchoq sifatida qiz bolalarga qo'g'irchoq. Hozir bolalarni o'yinchoq do'konlariga kiring, na qo'g'irchoq topasiz, na mashina topasiz. Hozir hammasi ana yoshlarni qo'rqitadigan o'yinchoqlar bo'lib ketgan. Batman deydimi, chiroyli pavuk deydimi, yoki bo'lmasa shunga o'xshash qanaqadir super qahramonlar bo'lib ketgan. Aksari shunday o'yinchoqlar. Shularga talqin qilishni boshladi. Yo'q bo'lmasa ayollar ham, qizlar ham shunga o'xshagan bir o'zidan sun'iy bir qahramon yasab shunga intilishadi. Mana boyiga eslab o'tganingizda 208-chi qaror yo 401-chi qarorni eslaydigan bo'lsa ham u yerda ayol qizlarni bugungi hayotimizda, bugungi ijtimoiy siyosiy hayotimizda rolini oshirish, ularni har bir sohada ishtirokini ko'paytirish, gender tengligini saqlash to'g'risida prezidentimiz tomonidan bot-bot aytilyapti. Bu yana nimani ko'rsatyapti? Ayollarni jamiyatga ko'proq qo'shilayotgani va oilada misol uchun o'sha kecha deylik kunini, umrini 100% oilasiga bag'ishlagan
o'zini hayotdan uzib qo'ygan, to'g'rimi? Bugungi kundagi zamonaviy yangiliklarni bilmagan ayollar mana endi bugun jamiyatga chiqyapti. Jamiyatda bo'layotgan yangiliklarni o'rganyapti. U yerdagi turish, turmush hayotni o'rganib, shunga moslashyapti-da, lekin o'ziga yarasha farzand bilan ham qanaqadir bir munosabatda qanaqadir uzilish bo'ldi, chunki yoshlar o'zini qiziqishiga tortib ketyapti. Bu masalada qizlardan so'rasangiz, nima deydi? Mayli, turmushga chiqish niyatim yo'q deydi. A buni turmushga chiqish niyati borligida emas, u yoshlikdan o'rgatiladi, tushuntirib boriladi. Bu tayyorgarlik. Abdumalik aka, bilasizmi, aynan ona va qiz o'rtasidagi rishtalar, munosabatlar eng nozik rishtalar hisoblanadi, lekin negadir aynan mana shu jabhaga bugun biroz e'tiborsiz bo'layapmiz. Yulduzxon opa, aynan mana shu masalada fikrlari bor edi. Marhamat, eshitishga tayyormiz, mikrofonga gapirasiz. Savolingizga javob etadigan bo'lsak, qisman qizlarimiz homiladorlikka qisman tayyor. Yoki qisman tayyor emas. Chunki yosh turmush qurish natijasida homila haqida, homiladorlikda bo'ladigan organizmdagi o'zgarishlar haqida tushuncha yo'q hozirgi qizlarimizda. Buni turmushga tayyorlash jarayonida ko'proq onalar bilan yaqinroq munosabatda bo'lishini xohlardik. Chunki turmushga chiqishdan oldin ona baribirga ham qizi bilan muloqotda bo'ladi. Undagi o'zgarishlar, turmushga chiqqandan keyingi holatlar haqida avvalo birinchi navbatda onadan olishini xohlagan bo'lardik. Bugungi kunda qanday holatlarga guvoh bo'lyapsiz aynan ish jarayoningizda? Ko'pincha qizlarimizda shu erta turmush qurish natijasida homiladorlikni to'liq o'smasligi, muddatdan oldin tushish holatlari, undan tashqari erta tug'ish holatlari juda ko'p uchrayapti. Va homiladan bitta homila tug'qandan keyin keyingi homiladorlikka saqlash muddatini qisqaligi. Ya'ni kerakli vaqti shu biz aytamiz 3 yil, 4 yil homiladorlikdan saqlanib, keyingi homiladorlikka yana organizmni to'liq ta'minlab, tiklab turib, keyin tayyorgarlik ko'rishlarni tavsiya qilamiz deb aytamiz. Lekin bu vaqt muddat umuman saqlanmaydi. Bu aytdiki, shu bularni tibbiyotda tibbiy tushunchalarni ko'p qizlarimizda yo'qligidan. Tibbiy ilm savodxonligini ko'pincha yo'qligidan, aksar holatlarda xuddi shunaqa. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan mavzu borasida fikrlar yetib kelyapti. Imkon qadar SMS'larni o'qib eshitirishga harakat qilamiz. 8493 abonentidan yo'llangan SMS: bir kam dunyoning sinovlarida hamma ham pishadi, ammo farzand ko'rish o'yinchoq emas. Bu ishga jiddiy munosabat qilish kerak, deya munosabat bildirilgan. Marhamat, Ma'mur opa. Assalomu alaykum, xush ko'rdik sizni. Aynan siz ish jarayoningizda qanday holatlarga guvoh bo'lyapsiz? Bugungi qizlar, yosh onalar onalikka tayyormi? Haqiqatan, oldingi vaqt bilan hozirgi vaqt solishtirsak, juda ham katta farq ko'ramiz. Men ham 30 yildan beri ishlayman tug'ruq bo'limida. Ayniqsa hozirgi onalarimiz shu qizlari uchun sarpo yig'ishga ko'proq pul sarflashadi, yaxshi joylarga uzatsam deyishadi. Lekin qizlarini sog'lig'iga kamroq e'tibor berishadi. Ayniqsa qizlarimiz turmushga chiqqandan keyin o'sha tibbiy ko'rgidan o'tish vaqtida o'zlaridagi bor kasalliklarni o'sha vaqtda ham ba'zi birlari o'sha vaqtda bilishadi. Aytishadiki, men yo'q, qizligimda hech qanaqa kasal bo'lmaganman. Men yaxshi o'sganman, bolnitsada yotmaganman. Shu gaplarni eshitamiz, lekin o'sha tekshiruv paytida ba'zi ekstragenital kasalliklar, somatika kasalliklar aniqlanadi. Ну, endi uni уже у qiz unashtirilgan bo'ladi. Уже to'yi bo'lish kerak, to'y arafasida nima qilishadi? Keyin bu kasalliklar albatta yashiriladi. Keyin turmushga chiqqandan keyin qiz bola nima deydi? Kasalini yashirsang, o'ziga ziyon qilib qo'yadi. O'ziga ziyon qilishadi, o'ziga ziyon qilishadi. O'zi qiynaladi. Chunki bular bo'lajak ona, ular o'zini farzandini, bo'lajak farzandini o'ylash kerak. Oilasini, kelajagini o'ylash kerak. Sog'lom farzand kerak. Sog'lom ona, sog'lom bola deymiz. Shuning uchun hozir mana bu qizimiz aytganlaridek, erta tug'ishlar yoki homilani tushib qolish holatlari juda ko'p uchrayapti. Yoki o'sha vaqtida davolanmaganligi uchun ko'p infeksiya tufayli ham og'ir chaqaloqlar ham ko'p tug'ilishyapti. O'sha tug'ma pnevmoniya bilan ko'p tug'ilyapti hozir chaqaloqlarimiz. O'sha erta tug'ilib, shu juda ham hozir
bu agar masalan bola o'lib qolsa bu oila uchun juda ham katta tragediya. Ular qancha kutishadi buni? 9 oy ko'tarib yuradi. Keyin agar bolaga nimadir bo'lsa yo qizim sog'lommidi yoki o'g'lim sog'lommidi, nimaga bola bunaqa tug'ildi degan savollarni ko'p eshitamiz-da. Yoki mana homiladorlik paytida juda ham yaxshi yurgan. Umuman ishlatmaganmiz kelinimizni qo'lini sovuq suvga urmaganmiz. Nimaga vaqtli tug'ilyapti? Nimaga bolamiz kasal tug'ilishi kerak yoki nimaga bola nogiron tug'ilishi kerak degan savollar ko'payadi. Keyin o'sha nogiron tug'ilganda ham qudalar o'rtasida ham ko'pincha nima deydi? Kelishmovchiliklar bo'lib qoladi. Chunki biz tushuntiramiz, ko'pincha nasletsvenniy kasalliklar bo'lishi mumkin. O'sha nasletsvenniy kasalliklardan keyin ham nogiron bolalar tug'iladi. Keyin surishtirsangiz, kuyov tomon aytadi, bizda hech qachon bunaqa kasal odam bo'lmagan, kasal bunaqa biz ko'rmaganmiz. Demak, kelin tomonda bo'lgan, ular aybdor. Yoki kelin tomon aytadi, bizda bo'lmagan, kuyov tomonda bo'lgan. Chunki bizda ham bunaqa kasallik bo'lmaganda bir-biriga solib, oralarida nizo kelib chiqadi-da. Keyin endi bu kelin yana nogiron bola tug'ishi mumkin deb oilalarni ajralishiga ham buzilib ketishiga ham shunaqa holatda bo'lyapti, sabab bo'lyapti-da. Rahmat. O'shaning uchun fikrlaringiz uchun endi hozir yana bir sizga albatta yana qaytamiz. Lekin qiz bolani o'sha kelinni yaxshi sharoitda tinch, sokin ko'ngil bilan yashashiga oilaviy muhit ham katta sabab deb hisoblayman. Abdulla aka, psixologik holati qanday bugungi kunda yosh onalarni, oldingizga davo istab kelayotgan insonlarni taqdiri bilan bo'lishsangiz? Assalomu alaykum. Juda ham dolzarb muammo, qaynana kelin mavzusi siqasi chiqib ketdi-yu, lekin hozir bir yangi trend boshlanyapti. O'zim ham hayron qolaman. Endi qaynatalar kelinga zug'um o'tkaza boshlagan guvoh bo'lmoq. O'zi asosan qarang, kelin yangi xonadonga bir boshqa xonadondan yosh qizcha keldi. Xo'p, 18 ga to'lgan deylik. U o'zini ota-onasini bag'rida emin-erkin o'sgan, mehr ko'rgan. Bu uyga kelib faqatgina eriga emas, 3-4 odamga yoqish kerak ekanda, kamida. Kamida. Qaynsingillar ham qo'shilar bitta. Eri, qaynanasi, qaynatasi ana ular kelin emas, xuddi xizmatkor olgandek munosabat qilishyapti-da. Juda hayron qolibman. Bilmayman, bir xuddi o'rta asrlarda qolib ketganmiz. Abdulla aka, hayot shiddat bilan rivojlanyapti, taraqqiy etyapmiz. Lekin o'shani yo'l qo'yishmayapti. O'sha oilaviy munosabatlar aksincha. Ha. Pastlayapti meni nazarimda. Ba'zi holatlarda. Haligi agar kam ta'minlangan oila bo'lsa, kelinni ishga haydayapti-da, topgan pulini olib qo'yishyapti. Va kartochkasini qaynata olib qo'yadi. Haligi kelin stressda, nervda. Haligi nogiron bola tug'ilishi, injiq, qaysar, kasalman bola tug'ilishini yana bitta faktori. Homiladorlikni 5-6 oyida agar onasi juda ham asabda bo'lsa, tajanglikda, xafachilikda, alamda o'tqizsa, shularning hammasi bolaga juda ham salbiy ta'sir qilar ekan. Va boyiga doktor opamiz aytganlaridek, "Mana avlodimda yo'q edi, sen avlodingda yo'q." Yo'q, kasalliklar chiqib keladi. A buni asl tagi homiladorlikda kelinga shunaqangi munosabat qilinadiki, xuddi quldek. Ani homiladorligini ham hisobga olmaydi. Ertalab vohli tur, ko'chani supur, uni qil, buni qil. Hali kelgandan keyin qaynata qaynanalar hatto gilamlarni tegini tekshirar ekan qaynata. Ko'tar, men supurmasam, men bilaman necha soat ketishini supurishingga. Oshxonaga chiqib, kartochka piyozlarga xo'jayinchilik qiladimi? Nima ish qilding? Ani uni yuvmading, men buni. Shuni yana e'tiborga olish kerakki, qarang, ko'chaga chiqarmaydigan kelinlarni bor ekan-da. Farqi yo'q. Oila to'qmi yoki kam ta'minlanganmi, shunaqangi kelinlar murojaat qiladi. Abdulla aka, bizani ko'chaga chiqarmaydi deydi. Ko'chaga, do'konga chiqib non olib kelishga pul ham yo'q, hech narsa yo'q, uy qamog'i. Hayron qolasiz, 21-asr uy qamog'ida o'tiradigan kelinlar bor ekan. Mana bu juda ham yomon salbiy ta'sir qiladigan. Ana undan keyin bolalar nogiron, kasalman, injiq, kechasi uxlamaydi. Hali kelinlar yozadi. Bizga yo'l ko'rsating. Xo'p, yo'l ko'rsataman. Bir nima deydi, psixologga uchrashinglar kerak. Yopil to'lab onlayn kursda o'qiyilsam, erim ruxsat bermaydi endi. Telegramda onlayn kurs olishga erim ruxsat bermaydi. Tushunmaydi deydi. Psixologiyani qabul qilmaydi. Haligi ona asab bo'lganda bolalarini ura boshlaydi. Mana hozir O'zbekistonga murojaat qilaman, juda ko'p ekan mana holatlar. Haligi kelin chunki ichiga yig'ilgan alamini, qaynata qaynana eridan olgan alamini oilaning eng zaif a'zosi bolasidan olar ekan. O'zini bolasini o'zi uradi, haliga xovur tushgandan keyin quchoqlab afsuslanib yig'lab o'tirar ekan. Keyin gal yana uradi. Nimaga? Hali kelinni ichidagi alamini chiqishiga yo'l berishmaydi. U kelin na bir ko'chaga chiqsa, na bir o'rtoqlari bilan uchrashsa, bir do'konga bormasa, sport zalga bormasa,
Bilasizmi, qafasga solib qo'yilgan oltin qafasdagi qushchi. U bolalarni taqdirichi, Abdulla aka. Bolalar bizani klient bo'ladi, bizga mijoz, tayyor mijoz bizga. Tushunyapsizmi? Tayyor mijoz bizga. Agar onasini o'sha payt tuzatishga harakat qilib ulgurib qolsa, natijalar yaxshi bo'ladi. Ona o'zgaradi, ichidagi alamlarni shuna chiqaramiz, ichki mehr muhabbat sosu, ona bizga yozishadi natijani. Men bolamga yaxshi qarayapman, bolam menga yaxshi gapiryapti, atrofdagilar menga yaxshi gapiryapti. Lekin o'shanga yetib borishga uydagilari yo'l qo'ymayapti, to'g'risi. Psixolog ishonishmayapti, pokay endi balki kelajakda balki yaxshi o'kitar. Rahmat fikrlaringiz uchun. Juda to'g'ri gap aytdingiz. Başı erkeklerini kaynatanı rozgardaki mayda çüdeki aralaşıp kelinini kapaklaşı cüde yamanlarsa de bana bilemem de şuna kaynatan. Hayran kalemem. Nakat ki şun çali erkeklerini vermedi de kelinge. Hemen arsa ya bu erkeklerine has işmez de indi. Erkeğiler... Ben aslında doğru çürüyle de ben sağlık azı temadan çıkmamız. Mavzudan ha. Mavzudan çıkmayalım. Mavzudan çıkmamız. Lekin biz oynayacak orkali yapıyorduklarımızı yani iş bilirlik de. Biz nima deyamiz? Onalar onalikka tayyormi? Onalar faqat onalikka emas, turmush o'rtoqlikka, kelinlikka tayyormi degan savolni ham qo'yish kerak edi. Yo, agar shu ayol, shu kelayotgan kelin, bola tarbiyasi turibdimi? Chunki bolani kim tarbiyalaydi, onami? Agarda yo shu ayol, shu qiz uyida barcha soha bo'yicha tarbiyalanib kelganda, uni na qaynana, na qaynota, na kuyov, na oilani boshqa a'zolari turtkilab bu endi istisno holatlari bor shunaqa marazm oilalar bor bular istisno holati lekin umumiy ommaga buni aytish noto'g'ri chunki biz yillar davomida bir to'g'ri tarbiyalar o'rganib qoldik hamma mas'uliyatli biz o'rganib qoldik biz televizorda nuqul chiqsa qaynata yomon yomon deyilmayapti bu yerda kelin shu yomonni farzand tarbiyasiga ta'sir o'tkazadi Abdumalik aka qanday o'zgartirish mumkin deylik mana shunday muhitda yashayapti bir maslahatlaringiz, tavsiyalaringiz bormi? Muhit bitta aytilyapti, muhit. Kelinni tarbiyasi, bolani tarbiyasiga ta'sir qiladi kelinni psixologik holati. Rahim opa, kelin yosh bo'lsa, u kelinni tarbiyasini ota-onani bo'yniga hammasini bo'lmaydi. Har xil ota-ona bor. Bozorda sotuvchi, do'konchi bo'lib ishlaydigan ota-ona bor, yo psixologiyam biladigan ota-ona bor. Ular hammasini bilib, hammasini kelinga 18 yoshli kelin endi hayotni ko'ryapti. Ularga qaynana, qaynota yo'l ko'rsatish kerak, o'rgatish kerak hamma narsani, to'g'risi. Mana farzandli bo'lganimizda hammamizda ham nima bo'lgan? O'sha kelinni onasi 40 kun bolaga qarab bergan, yo bo'lmasa qaynana qarab bergan, to'g'rimi? Cho'miltirib, o'shani o'rgatgan. U 18-19 yoshda birinchi bolani tug'di, qattan biladi u bolani qanaqa boqishni. To'g'ri. Rahmat. Marhamat. 18-19 yoshda bu juda erta kelin qilish. 22 yoshdan keyin davom qilsa bo'ladi. Shunda 22 yoshda mana biz o'zimiz kelin bo'lganmiz, juda qiynalganmiz borgan joyimizda. Chunki o'qiganmiz institutda. Qanaqa darajada o'qib qiynalganimiz esimizda bor. Endi qarang, agar bolalar o'zi mana yaxshi qizlar, yaxshi oilada tarbiya topganida. Qanaqa bo'lsa, necha yoshingizda ilk farzandingiz dunyoga keltirgan? 23 yoshimda. Qiynalganmisiz? Qiynalganman. Chunki qaysi jabhada qiynalganmisiz? Mana mana shunday talab bo'lganki, qarang, mana men Toshkent davlat meditsina instituti o'qirdim, ginekologiya fakultetida. Menga masalan sharoit yaratib berilmagan. Mana shu kerak oldi ish qilasan. Akademik o'qishga olib keyin qilasan degan gaplar bo'lgan. O'sha paytda mana shu qiyinchilikni siz o'zingiz boshidan o'tkazgan ekan. Bo'lmasa biz oilada juda ham yaxshi tarbiya olganmiz. Biz otamiz ham, onamiz ham o'qishli odamlar. Ular yalinib kelin qilishgan. Lekin men o'zimiz boshimizdan o'tganimiz bo'yicha gapiryapman de. Mana hozirgi kunda bundan ham battarroq. Chunki hozir men mahallada turaman. 14-16 yoshdan o'zi kelinlikka tayyorlashyapti qizlarimni. Hijob kiygizib qo'yishadi ustiga. Hammasi hijob kiyib olgan. Endi mayli, endi hijob mayli. Kirganingizdan keyin mana kelin bo'lib kelganingizdan keyin o'sha kelgan qizlarni bular qiz deb qabul qilmaydi-da, kelin deb qabul qiladi, talab katta. Kechasi uxlamaslik, ertalab sahar turib ko'chani supurish, ovqatlarga ulgurish, bir yil o'tgandan keyin farzandli bo'lgandan keyin farzandga o'zini sog'ligida yetmagandan keyin qanaqa bolaga nima deydi, ozuqa bera oladi. Mana gemoglobin tushib ketgandan keyin har bitta mana doktorimiz hammamiz har bitta odamda gemoglobin tushgandan keyin anemiya kasalligi rivojlangandan keyin tug'ilayotgan bolalarda o'zi tug'ma anemiya boshlanadi. Bu yurak yetishmovchiligi, parok sertsali shundan kelib chiqadi, kam qonlik, psixik o'zgarish hammasi kelib chiqadi. Lekin mana qarang, mana biz ham ginekologiyani o'qiganman. Mana bunda mana formirovatsiya qilgandan keyin bola organizmda
ko'targandan keyin shakllangandan keyin mana birinchi 3 oylikda mana doktorlarimiz bilishadi anatomik organizmlar rivojlanadi. Ikkinchi 3 oylikda внутренний deydi ichki organizmlar jigar, o'pka, yurak shunaqa rivojlanadi. Uchinchisida как невропатологman bir paytda o'zida невропатолог bo'lganimni yaxshi bilaman. Uchinchi 3 oylikda o'sha 9 oy ichida 6-chi mana 7-chi 8-chi 9-chi oylikda asab sistema, psixik sistema rivojlanadi. Agar o'sha ayol kishida psixik zo'riqish bo'ladigan bo'lsa, bola albatta psixik o'zgarishdan tug'ilishi mumkin. Bu to'g'ridan-to'g'ri onani his qilib turadi, uni holatini, u yashayotgan muhitini, to'g'rimi? Hozirgi paytda mana yangi yo'nalishlarda ikki qat homilador ayolning ichidagi bola onani nimasini ruhiyatini sezilishi isbotlanyapti. Chunki shuncha chet el davlatlarida aytiladiki, masalan, homilador bo'lgan ayollarni aloj juda bo'lmaganda o'sha paytlarda yaxshi e'tibor berish kerak kelinlarga, yaxshi muomala qilinsagina o'sha ayol hayotga nisbatan qiziqishi boshlanadi-da, keyin atrofidagi qaynona, qaynota, qangi singillarning muomalasi ham o'sha ayolning o'zida yaxshilanadi. Agar ayoldan, kelindan har doim talab bo'lsa, kelin bu temirdan qilingan emas, uni ham quvvati bor, uni ham kuchi yetmaydi bir xil joylarda. Oziqlanishi past bo'lishi mumkin, oziqlangan past bo'lgandan keyin hamma narsa shu bilan bog'liq. Asab sistemasi zo'riqib ketadi. Asab zo'riqqandan keyin mana psixologga borgandan keyin psixologdagi psixiatrga tushadi. Psixiatrga tushgandan keyin bu juda bu cheksizlik. Psixiatriya ham shunaqa bir murakkab kasb, mana buni ham bilamiz. Chunki u yerda ikki xil yo'nalishi bor. O'zi o'ziga dushman degan sama себе опасна, yo'lmasam sama opasna okruzhayushim degan so'z bor. Masalan, atroflarga opasna. Ana shunaqa ruhiyat kelib chiqishi mumkin. Shundan keyin suitsidlar boshlanadi. O'shaniki birovga intilishlar, birovga zulm qilishlar boshlanadi. Ya'niki uyda ko'rgan har bitta yomon muomaladan keyin u qizni o'zidayoq ota-onaga, qaynona, qaynotaga nisbatan o'zi agressiya boshlanadi. Qachonki jumlatiba bir savolda necha yoshda farzandni dunyoga keltirish, ya'ni ilk marotaba demoqchiman. Aynan fiziologik jihatidan to'g'riroq deb hisoblaysiz. 5 yosh, 6 yosh orasi bo'lish kerak. Bizda hozir 4 yoshda belgilanadi, lekin 6 yosh, 5 yoshda mana kesarev sechenyeda, mana ginekologlarimiz yaxshi bilishadi. 6 yilgacha mumkin emas beramiz deb aytiladi. Chunki bizga muqtilgan bu narsa. 6 yilgacha chunki organizmda o'sha kesilgan joylari bitish kerak. Operatsiya qilingan joylar nozik bo'lib turadi. Yetta nervlar bor, yetta qon tomirlar bor. Shular yorilib ketish xavfi bo'ladi. Lekin bizda o'zbeklarda bu narsaga e'tibor berilmaydi. Kesarev sechenyeda endi biz asosan hozir nima shu narsani ko'tarib o'tgan narsamiz bo'lyapti. Savolimiz o'shaning uchun kelinga nisbatan ham yaxshi muomala qilinadi, kelinni ham kelgan joydagi qarindoshlariga nisbatan muomala yaxshi bo'lishi kerak. Aynan studiyamizga yig'ilgan qadrli mehmonlarimiz bugungi mavzuyimiz bo'lajak onalar onalikka tayyormi mavzusi o'zlarini turli tuman fikrlarini e'lon qilishmoqda va studiyamizda yosh qizlarimiz e'lon qilinayotgan fikrlarga umuman o'ychan xayollarda o'tirishibdi. Aynan ushbu olib qochilayotgan xayollar qayerga yetaklayotganini keling ulardan qiziqib. Marhamat, o'zingizni tanishtirsanglar. Assalomu alaykum. Mening ismim Shahzoda. Yoshingiz nechida, Shahzoda? Yoshim 20 da. Aha, turmushga chiqmagansiz hali. Yo'q, turmushga chiqmaganman. Qoyna-qoysa o'chilar kelayotgandir, Shahzodaxon. Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Uyingizdagilar qanday munosabat bildirishmoqda? O'zim madaniyat institutida birinchi kurs talabasiman. Musiqali teatr aktyorligida tahsil olaman. Sovchilarga to'g'risini aytsam, qizim o'qisin, azgina yosh deb sovchilarni qaytarishyapti. Yo, demasdan ham kelgan sovchilarga ham o'yim aytdilarki, yo, qizlarim azgina o'qisin, akasini uylantirib, azgina kelin ko'rishsin bilan. Yanga ko'rsin, to'g'ri. Kelin ko'rishsin, o'rganishsin, keyin uzataman deyishdi. Lekin mana siz tahsil olayotgan oliy ta'lim muassasasida aynan kursdoshlaringiz yoki sizdan yuqori kursda o'qiydiganlarda mana shu yoshda allaqachon homilador bo'lgan tanishlaringiz, do'stlaringiz bo'lishi mumkin. Ularning holati haqida bizga aytib bera olasizmi? Ulgurishadimi, ya'ni o'qishni, oilani, umuman psixologik holati qanday, kayfiyatlari qanday ularni? To'g'risini aytsam, ko'pincha xayoli uyda bo'ladi, bolasida ko'proq. O'qishga qaraganda o'qishga kelishadi, yugurib, uyga borishim kerak, kichkina bolam bor deb yugurib ketishadi. O'qish ozgina ustlashib qoladi. Ustlashib qoladi. O'shaning uchun rahmat fikrlaringiz, marhamat sizning fikrlaringiz. Marhamat, Mamrupa. Bizda ham talaba yoshlarimiz kelib, mana farzandli bo'lishadi.
ona bo'lishadi-da, hali ular studentka bo'lishadi, o'qish kerak yana. Keyin eng katta muammo nimada bo'ladi? Bolani emizish kerakmi? Lekin ular darsga borish kerak. Akademiya o'tib olish xohlashmaydi. Kelishishadi. Qizi o'zini onasi bilan o'zim qarab turaman. Sen bemalol o'qiysan deb aytishadi. Keyin nima qilish kerak? U bolasini tashlab o'qishga borish kerak. O'shandan keyin ha, bola mayli xos semestrlarimizda bor. Har xil aralashmalar bilan boqishadi, lekin ko'pincha bu nima bo'ladi? Bolani keyin shuni sog'lig'ini buzilishiga, oshqozonini buzilishiga olib keladi. O'shaning uchun men iltimos qilardim onalardan, agar o'qiyotgan qizlar bo'lsa, talaba qizlar bo'lsa, uni o'qishini bitirib, keyin turmushga berish kerak. Men o'zim ham shunaqa 3-chi kursni tugatib turmushga chiqqanmanda, juda qiynalganman, haqiqatan qiynalganmiz. Men ham akademiya o'tib olmasdan shu qizimni katta qildim-da. O'shaning uchun aytmoqchimanki, o'zim boshimdan o'tganligi uchun talabalik yillarida. Hozir afsonasmi o'sha akademiya olmaganingiz uchun? Balki olishingiz kerak bo'lgandi. Yo'q, afsuslanmayman. Meni ham onalarim qarab berishgan, lekin qizim haqiqatan nimjon o'sdi, chunki ona suti bilan to'ymadi-da qizim. Uje 3 oydan keyin ona suti ham qaytib ketar ekan. Men xohlasangiz ham men harakat qilasiz-ku, lekin baribir bola emmagandan keyin sut qaytib ketadi. O'shandan keyin bolalar ona sutisiz qolib, har xil aralashmalar bilan katta qilinadi. Keyin tez-tez kasallikka chalinadigan bo'lib qolishadi, nimjonroq o'sishadi. Rahmat. Endi esa Marg'upaxon sizga so'z navbatini bermoqchi edim. Bo'lajak jurnalistlarimiz qanday fikr bildira olasiz bugungi mavzuyimizga? Bo'lajak onalar onalikka tayyormi mavzusi ostida olinar ekan bu ko'rsatuvimiz. Hozir umuman bir 10 yil oldingi hayot bilan hozirgi hayotni juda ham katta farqi bor. Masalan, biz bolaligimizda onamlar aytardilarda, shu 11 yoshlarimda onam qo'g'irchoq berib, "Bolam, mana shu bilan shug'ullanasan va ukang bilan meni munosabatimizni kuzatib bor, chunki sen kelajakda ona bo'lasan, hozirdan o'rganib borgin" deb aytardilar. O'rganib, ko'rib borardim, kennayilarimni, chaqaloqlarni qanaqa beshikka belashlarini ko'rardim, ularni qanaqa qilib emizishlari, ularni yig'lab qolsa qanaqa ovutishlarini o'rganardim. Lekin hozirgi yokida vaqtimiz desak, vaqtdan ham avvalgidek. Lekin ba'zilar aytishadi, vaqtimiz yetmayapti deyishadi. Balki chunki xohish yo'qdir-a, Marg'ubaxon. Nima deysiz? Menimcha shunday deb o'ylayman. Albatta odamda avvalo xohish bo'lish kerak. Xohish bo'lsa, hamma narsani yaratish mumkin-ku inson. Rahmat fikrlaringiz uchun. Rahmat, sizning fikrlaringiz tinglaymiz. Yoshim 17-da, bahorda 18-ga kiraman. 35-chi maktabning 11-chi sinf o'quvchisiman. Bugungi mavzuimiz borasida nima deya olasiz? Bugungi mavzuimiz borasida aytadigan bo'lsam, hamma qizlarga aytadigan bo'lsam, opalarimiz, singillarimiz bo'lsa, hali turmushga chiqishmasliklarini taklif qilardim. Erta. 18 yoshda emas, o'qib, kamida shu opamiz aytganlaridek 20-22 yoshda turmushga chiqishlarini taklif qilardim. Lekin bilasizmi, Boburxo'ja, ba'zilar 18 yoshda shu qadar oilani, ishni ham, kerak bo'lsa o'qishni ham shu qadar a'lo darajada evlashadi. Va ba'zilar esa aksincha, meni nazarimda bu fiziologik holatga ham bog'liq, to'g'rimi? Sinf opa, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men asli Surxondaryodanman. Qishloq sharoitida katta bo'lganman. Asli bu yerda Qo'yliqda optimda tadbirkorlik ishlari bilan shug'ullanaman. Men o'zim 19 yoshda kelin bo'lganman. 19 mana shu 18 yoshda kelin bo'lib, 19 yoshida katta farzandimni dunyoga keltirganman. 3 farzand onasiman. Masalan, to'g'ri eplagandirman. Balkim eplamagandirman. Qaynamni balkim ko'ngillaridan, qaynatamni balkim ko'ngillaridan joy olgandirman. Balkim deb aytyapsiz-da, qaysi biri to'g'ri? Balkim eplaganmisiz yoki eplamaganmisiz? Balkim eplagandirman, balkim eplamagandirman deyapti. Endi o'zlar juda maqtagilar ham kelmayapti. Sizga bo'lgan munosabatdan bilasizmi buni? Ha, bilaman. Masalan, men kelin bo'lganimda haqiqatan ham bolaga meni farzandim 4-6 tug'ilganda, 4-6 kilo tug'ilgan. 4 kilo 600 tug'ilgan. Shunda meni farzandimni emizsam ham to'ydira olmasdim. Birinchi farzandingiz shunday tug'ilgan. Birinchi farzandim shunaqa bo'lgan, qishloq sharoitida shunday bo'lgan. Bizlarda mana masalan
non bizlarda xamir turishga qilinib yiladi, to'g'rimi? Oila sharoitida, to'g'rimi? Issiq-issiq tandir boshidan olib yiladi, to'g'ri. Lekin berdachi mana olib, oz-ozda mana qomatim buziladi. Uglevodlar ko'proq iste'mol qilganman. Ha, shunaqa, ha. Endi shunaydi. Hozir bizlarda kelinlar nima qiladi? Kofe ichadi. Aha. To'g'rimi? Kofe ichadi. Masalan, bizlarda qishloq sharoitida sut ichamiz-da, masalan. Sut bilan kofeni qancha o'rtada nimasi bor? Endi o'zingiz bir o'ylang, nimadan kelib chiqadi? Bolaga sut kaloriya kamligidan bola yig'laydi. To'g'rimi? Demak, bo'lajak onalar onalikka tayyormi deganda ularni oziqlanish ratsioni ham muhim ahamiyatga ega, to'g'rimi? Keltirib o'tish kerak-da. Masalan, bolangiz tinch bo'lsa, davom ettirasiz, bizda esa qisqa reklama ko'ramiz. Duch kelgansiz. Ayzar, siz nima deysiz? Talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi. Marhamat, fikrlaringizni davom ettirasiz. Men bola parvarishida hamma ona qiynaladi. Erdi ko'nglini olish kerak, qaynatani ko'nglini olish kerak, qaynanani ko'nglini, qaynsingildi. Masalan, men qaynsinglim mana kichkina qaynsinglim bor-da, men mandan oldin kichkina. Men u qaynsinglimga ham emizganman-da, ikkita qaynsinglim bilan o'zimni bolamni ko'rgan. Lekin ona bari qizg'anar ekan. Sutni masalan qaynsimga beribman, o'zimni bolamga ham qolsin deb qizg'anar ekansiz-da. Masalan menda bu o'tganda shu narsa. Kichkina qaynsimni ham semirtirganman, ichimi sevinch edi. Uni ham onasi bo'laman. O'zimni Sarvinoz degan qizim, katta farzandimdi. Mikrofonga gapirasiz. Katta qizimni ham emizganman-da. Bari qizg'anar ekan ona. Sut yetsin deb masalan qizg'anasiz-da. Shunda oldarqamga qaramasdim-da, endi momamlardan, endi bizlarda bu siz Toshkentda buvi deydi-da, masalan. Buvi deydi, ancha momamlarda katta-katta nonni, shu tandir bo'yidan olgan nonni kuchi bitta mana bu 1 kilo pashta 2 kilo go'sht, qo'y go'shti bilan teng. Sen shunaqa beradi, quvvat beradi. Navot choy bilan shunday qilsang sut bo'ladi deb men qaynamlar juda qarashganda, juda qaynanamni o'zi nima deyishidan o'zi avqat qilib qo'yardim. Kelin, Gulsanam bir qarang deyar edilar-da. Ha, aya desam, bugun mastava qilib bering desam, aya uchun men osib bo'ldim, deyardim-da. Shunchalik qaynamni uchun tilini topishga ham kelinlarda o'zi ham sababchi. Demak, farzandli bo'lsangiz ham oilani evlagansiz va farzandlarni ham evlagansiz. Ikkita farzandni bir emas, to'g'rimi? Rahmat fikrlaringiz uchun. Zuhrapa, siz nima deysiz bugungi mavzuyimizga? Bo'lajak onalar onalikka tayyormi? Zuhrapani fikrlaridan oldim bir ismini o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum. Hozirgi nevropatolog aynan aytayotgan gaplari yoki yana bir onaxon aytgan gaplari juda ham to'g'ri. Shunday insonlarni, mutaxassislarni ko'proq maslahatlarini beringlar. Rahmat, salomat bo'linglar degan ismimiz yo'llangan. Efirimiz tugab qolmasdan avval ushbu ismimizni o'z egalariga yetkazib qo'yay dedim. Boburxo'jon, baribir to'xtatib bo'lmasdi. Zuhrapa, biz hozir mana ko'pchilik ekspertlarimiz aynan 18-19 yoshdagi kelinlar haqida so'z ochildi-da, gapirishdi. Lekin masalan 30 yoshda, 35 yoshda ona bo'lganlar ham bor-ku, to'g'rimi? Ularning vaziyati qanday? Men o'zim 34 yoshda turmushga chiqib, 35 yoshda ona bo'lganman. Endi hozir bularni har xil fikrini eshityapman. Erta turmush qurishadi, 18 yosh erta, 16 yosh erta deyapti, lekin buvijonlarimiz 15 yoshda ham, 16 yoshda ham turmush qurishgan, turmushni eblashgan, yana bir emas, men bilaman 16 tala farzand ko'rishgan. Juda ham hammasi ilmli, bilimli, kuchli, nima bizani ham mahallada bo'lgan, hammalarining farzandlari oliy ma'lumotli, buyuk-buyuk insonlar bo'lib yetishgan. Hozirgi paytda onalarni bugungi jamiyatimizga, bugungi davrimizga 16 yosh aslo to'g'ri kelmaydi. Endi to'ppa to'g'ri, chunki sababi hozir ham 17 yoshdan 18 erta berishyapti. Sababi negaki, ijtimoiy tarmoqlarda har xil narsalar ko'payib ketdi-da, farzandlariga telefonni erta olib berishyapti qizlar. Zuhrapa, aynan nimalar ko'payib ketdi? Ochiqroq gaplashamiz. Qizlar ijtimoiy tarmoqqa kirib, mana men eshityapman, 7-chi sinf qizi ijtimoiy tarmoqda yigit bilan gaplashib, bu yoqda uchrashamiz, bu yoqda uchrashamiz, shunaqa nimani qilishyapti-da.
Bu sababdan ota-onalar qo'rqayapti qizlaridan da. Ertaroq haligi qizni egasiga topshirib qutulishni ma'qul ko'rishyapti o'zlari. Qutulish niyatini ko'rishyapti-da. Hozir hech qaysi oilada ota-ona hatto bu jonlar ham o'tirganda oldingidek suhbat yo'q. Nimaga yo'q, Zuhra opa? Negaki, hammaning qo'lida telefon. Bu jonlarning qo'lida ham. Bu joni ham qo'lida bor. Masalan, mana onam ham 83 yoshdalar. Ha, ularni ham qo'llarida bor. Bor qo'llarida. Biz endi suhbat qilmaymiz. Ular kiradilar. Ular ham ular endi mana bu eski nimalarni ko'radilar-da, mana bu. Va Zuhra opa, bilasizmi, yana bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. Deylik, o'sha mayli 18 yoshda turmushga erta berdi deylik. 17 yoshda, 18 yoshda berdi deylik. Lekin shu bilan nahot o'sha qizdan qutiladi. Muammosi ko'paymaydimi, aksincha? Endi hamma joyda har xil, bu tushgan joyiga qarab. Mana ukam ham erta qizni berdi. Chunki boshida kelishdi-da, endi opasi institutda o'qirdi. Bunisi sal xarakteri hozir men aytgandaqa nimaroq bo'lgani uchun bunday qaradi-da, lochi shuni berib qutulib qo'yaylik deb qutulib nima qilaylik berishdi. Hozir qanday yashayaptilar? Hozir endi bitta tomoni u qiz meduchishiga endi meditsina bilim yurtiga o'qishga kirgan edi. Qudalar oldin non sindiraylik, keyin olamiz deshdi, keyin non sindirganiga turib olishdi. Turmushga berishdi, farzandli bo'lishdi. Endi hadigi qaynona ba'zida bolasini qaraydi, ba'zida meni o'tirish nima gapim bor, men gapimga ketishim kerak bor. Olib ketdi, betta ukam boradi, haligi navarani olib keladi. Keyin u qiz o'qishdan kelgandan keyin yana uni navarani olib borib qo'yadi. Juda ham demak, qizdan hali qutilmabdilar. Qizdan qutilganlari yo'q. Endi kattasini ham tayyorlash kerak emas. Umid qilamiz, siz aytib bergan hikoyadan shu jiyaningizning xonadonlari tinch bo'lsin. Tinch. Sababi bu yerda gap bu yerga olib borgan ekansan degan. Uni bola boqishga nimasi yaxshi? Chunki ular oilada 6 ta qiz farzandi. Birinchi farzandni onani o'zi katta qilgan bo'lsa, qolganini o'sha qizlarni o'zi katta qildi. Onasi faqat emizib berardi xolos. Ular shunchalik nima deydi? Tajribasi kuchli ularda. Men ko'p e'tibor berdim. Yulduzxon aka, marhamat. Mikrofonga. Qo'lingizni mikrofon. Bolani biz kim uchundir tug'maymiz-ku? Bolani avvalo o'zimiz uchun tug'amiz. To'g'ri, to'g'ri. Tug'adigan bo'lsa, bundan keyingi ukenga, sening san qarisan deb emas. Har bitta farzandda o'zining burchi bor, o'zining kelajakda qo'ygan maqsadi yo'naltirib bilishimiz kerak-da. Misol uchun tug'saik, mana 30 dan tug'di, 35 da tug'di. Katta bolasi 10 yoshdan oshdi, 12 yoshdan oshdi. Bu degani kichkina ukasini qara oladi, o'sha aylantirib kela oladi. Lekin shu vaqtda o'zida shu bolani o'zi ham o'qishi, qo'shimcha darslari undan tashqari bir narsaga erishmoqchi bo'lgan oldiga qo'ygan maqsadi ham bor, shu 12 yoshli bolangiz ham. Biz uni vaqtini o'sha narsani to'sib qo'yishimiz kerak emas bu narsa bilan. Men bu narsaga qo'shilmayman, chunki kutilish dedilar, kutilish degan tushunchani o'qishish kerak. Hammasi maktabda aloq o'qishgan. Ya bular faqat aytayotdilarki, shu maqsadda turish kerak emas, lekin bu tabiiy holat, bu farzandning tabiiy holat bu narsa. Ukasi, singlisi davomchisi boqishi, lekin shu niyatda tug'masin deyotdi. Mana hozir bu mavzu shunchalar menga yaqinki, 5 ta qizim bor-da mana. Aha, Abdumalik aka, eshitamiz. Menga yaqinki, hozir hammalarni eshitib o'tirib, ham ekspert sifatida sizlarni qabul qildim. Hali uzatmadingiz-a birortasini? Hali uzatmadim. Eng kattangiz necha yoshli? 18 yosh, mana xudo xolisa nasibsa, sovchilik kelib turibdi. Peshana bo'lsa, taqdir bo'lsa, uni ko'ramiz. Meditsina institutida o'qiydi, Toshkentda o'qiydi. O'qishi yaxshi. Mana shu farzandlarimiz shifokorlar uzoq o'qishadi, 7 yil yangi ana shu narsani bilib turib, ko'rib turib, o'ziga tanlovni qilib, shunga qo'shilib berganmiz, rozi bo'lganmiz. Chunki farzandni avvalambor boya aytganingizdek mustaqil fikri bo'lishi kerak. Mustaqil o'ylash, fikr tanlash imkoniyatini berish kerak. Ana o'shanda bu boshqa xonadonga borganda ham fikrlashi, rivojlanishi oshadi. Ana onaga men qaynana qaynatani hadib yomonlik yurishda juda uzoqdaman, chunki har qanday qaynana qaynatani ko'nglini kelin ola oladi. Bu faqatgina qo'shtirnoq ostidagi ba'zi bir insonlarga xos. Bu tilidan chiqarib kelinglar, boshqa ko'rsatuvlarga borsanglar ham qaynata qaynanalarni yomonlik yurmanglar. Uje yoshlar shunga o'rganib oldi. Ha desa qaynanam shunaqa. Yo'q, qaynanam emas. Sen o'zing shunaqasanki, qaynanangni qo'ynini
topolmagansan. Men doim aytaman. Shu fikringizga bir SMS yetib kelgan. Aynan ushbu SMSni o'qib eshitaraman. 23 yoshdaman. Ikkinchi farzandimni 20 kun avval kiserva yordamida dunyoga keltirdim. Qaynonam yordam beraman deb uyimizga ko'chib kelganda, har kuni xizmatimni qilmayapsan deb tinmay janjallashyapti. Men bilan singizich kasali bor ekan ularda ham kiserva bilan farzand dunyoga keltirdim. Bolani eplay olmayapman, nima qilishni bilmayapman. Qanday yo'l tutsam to'g'ri bo'ladi degan savol bilan murojaat etganlar, keling aynan ushbu savol javobini qisqa reklamadan so'ng eshitamiz. Ko'ramiz. Azizlar, siz nima deysiz? Talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi. Reklamadan avval yo'llangan SMS bo'yicha savol taqdim etilganda, endi ushbu savolga javob istaymiz. Demak, o'sha kelinchak singizit kasalligi bilan og'irgan ekanlar, 20 kun bo'libdi farzandlarini kesirchak kesish yo'li orqali dunyoga keltiribdilar. Mutaxassislarimizdan jo'yali fikr kutmoqda. Marhamat, Mamruba. Avvalo aytishim kerakki, har bir ayol tuqqandan keyin unga albatta 40 kun parvarish kerak. Singizit kasalligi bu oyoq chanoq sonlarini azgin siljisi bo'ladi. Bunda harakat cheklangan bo'ladi. Cheklash kerak harakatni. Shu ayolimiz, shu kelinimiz albatta 40 kun harakat cheklangan holda, yotgan holda davolanishlari kerak, yotish holatda bo'lish kerak. Hattoki o'sha bolalariga turish mumkin emas, ko'p yurish mumkin emas. Hattoki o'sha chaqaloqni ham faqat emizishga berib, yana olib, ularga qarashadigan ayol bo'lish kerak. Ularni parvarish qilish kerak. Bo'lmasa bu yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Keyinchalik bu yana ham kuchayib ketishi mumkin. Harakat bo'lganda. O'shaning uchun ularga men o'ylaymanki, albatta yordamchi kerak, albatta ularga kimdir yaqinlari yordam berish kerak. Fikrlarini tugatib olsinlar deb lekin. Kundan kunga borib-borib mana shu ijtimoiy hayotimizda, kunimizda muammolarni ko'payib ketishini asl sababi bu ilimsizligimizda, bilimsizligimizda. Biz bugungi hayotni ikir-chikirlariga, hayotni zavqli, chiroyli ko'rinadigan bir buyumlarga, mataqlarga shunchalar qiziqib ketdikki, hayotning asl mohiyatini, nima maqsadda keldik, nima qilishimiz kerak, uni unga erishish uchun qanaqa xatti-harakat qilishimiz kerak, bilmaymiz. Hozir har birimiz shu yerda menimcha yo'dmaymiz. Chaqaloq, bir yashar chaqaloq o'zini o'vutish uchun telefon talab qilyapti. Telefon talab qilyapti. Hozirgi yoshligi seni shoshmay tur. Yo bo'lmasa shunga o'xshagan o'zimizni milliy multfilmlar ko'r, yo buni ko'rmayman deb. Ko'rishmaydi, ko'rish. Men buni qo'ymayman, menga anuni qo'y. Ana o'shadan boshlab bu agressiya, boshqa tuyg'ular hammasi shu hozirgi kundagi zamonaviy texnologiyani bir yaxshi tomoni bo'lsa, bir yomon tomoni ham bor. Shuning uchun farzandlarni mana prezidentimizni bot-bot qaytarayotgan tegishli qarorlari bilan fuqarolar, yoshlar orasida kitobxonlikni, savodxonlikni ochirish bu bejizga emas. Kitob o'qigan odam madaniyatli bo'ladi. Madaniyatli odam mana biz ulug'-ulug' olimlarimiz, jadidlarimiz bilan oilalarda bir-birlariga, farzandlarga sizlar murojaat qilgan. Muomila madaniyati avlida qanaqa qilib yomon odam chiqsa, qanaqa qilib uyiga birov kelganda unga qo'pol muomila qilsin, yo uni turtkilasin, yo yordam bermasin. Chunki o'zi madaniyatli, bilimli, ilmli, o'qigan, kitob ko'rgan, g'arb tanigan. Shuning uchun ham mana rivojlangan davlatlarni qaraylik, Singapur juda qisqa davlatda muddatda rivojlanib ketgan. Nimaga? Chunki birinchi navbatda qo'ygan maqsadi ta'limni rivojlantirish bo'lgan. Mana bizda ham hozir siyosatimiz shu yo'nalishga qarab ketyapti. Ta'limga qattiq ahamiyat beriladi. Shuning uchun men iltimos qilgan bo'lardim mana ota-onalarimizga ko'proq kitob o'qitaylik, ko'proq shu san'atga, madaniyatga, ma'naviyatga oshno qilaylikki, mana bunaqa xuda behuda hozirgi hammamizga zarar keltiradigan illatlardan qochishimiz kerak. Bu borgan sari nafaqat bolalarni, mana hozir aytdilar 80 yashar har birimizni, bizni ota-onalarimizni o'z domiga tortyapti. Rahmat Abdumalik, uzr so'rayman, jonli efirdamiz. Ozginagina qoldi efirimizga vaqt. Abdulla aka, marhamat, xulosaviy fikr bersangiz. Men shu narsani aytmoqchi edim. Albatta jismoniy yetilgan bo'lish kerak va qonunimizga to'g'ri kelgan holda 18 yoshdan katta bo'lish kerak ergatadigan va farzand ko'radigan ayollar, qizlar va albatta tushgan muhitda unga qo'llab-quvvatlash kerak. Ya'ni siz o'z uyida zo'r mehr olsa-yu, tushgan joyida
qaynata, qaynana, eridan mehr ko'rmasa, faqat talab eshitursa, u juda ham katta stressga tushar ekan. Demak, yangi, xuddi yangi chaqaloq kelganda qabul qilish kerak ekan-da, 18-19 yoshligi qaramay, u hali o'sha oilani qonun-qoidalarini bilmaydi. Uni asta-sekin o'rgatib borish kerak, tarbiyalash kerak ekan. Iltimos qilgan bo'lardim, kelini bor xonadonlar, zug'um kamroq o'tkazinglar kelinligi, shunda o'sha kelinlar psixologga yugurmaydi. Shu xolos. Shunda yaxshi farzand tarbiyalanadi o'shanda. Hozir esimiz yo'llagan ayolni qaynanasiga nisbatan aytmoqchimanki, o'sha ayolda ma'naviyat yetishmaydi, bilimsizlik, tibbiy bilim yetishmaydi. Agarda shu operatsiya bo'lgan kelinni holatini tushunganda edi, u menga qaragin demas edi. Rahim opa, chora, nima yechim, nima qilsalar bo'lardi bu kelin? Yechim albatta odamlarni ma'naviy ma'rifiy madaniyatini yuksaltirish kerak. Qaynonaga qanday munosabat qilsalar bo'lardi bu kelinchak? Nima tavsiya qilasiz? Endi aytganlarini qilmasdan iloji yo'q. Yetish kerak, chindan. Shu fursatlarda aziz yurtdoshlar, siz nima deysiz? Talk show'imizga ajratilgan daqiqalar o'z nihoyasiga yetdi. Yaxshi kunlarda, yaxshi gaplar chiqqanda siz nima deysiz? Talk show'da yana ko'rishamiz. Sağ olun. Hammaga rahmat.